Navoiy viloyati Sentob turizm qishlog'iga yo'l oldik. Maqsad esa oddiy odamlarning kundaligini o'z ko'zimiz bilan ko'rish. Qishloqda bo'lganimizda bu yerda issiq kunlarda qo'ylar yungi olinishiga guvoh bo'ldik. So'ngra ayollar tomonidan yungni, changi va chigarini yoyish uchun maxsus urtqi bilan urib chiqilar ekan. Cho'ponlarning qo'y yungi odamlarga xizmat qiladigan gilam bo'lishi mumkin. Bu uchun esa ayollar o'z mahoratini ko'rsatadilar. Urtqi yordamida yung tekisinadi. So'ngra yung galavaga aylanadi. Aniqroq qilib aytsak, ip yigiriladi. Bu ishni esa 72 yoshli Bahorgul aya Bozorova amalga oshiradi. Qishloqda yaxshi bir odat bor. Qiz bola bo'yi yetdimi? Demak, u bo'lajak oilasi uchun gilam to'qishi kerak. Bahorgul ayaning so'zlariga qaraganda, ip yigirish va gilam to'qishni bu yerliklarning hammasi biladi. Bolaligim bilan. Bolaligimda onam gilam to'qib o'tirganlarini va men ham ularga qaralashib shu hunarni o'rganganimni eslayman. Chin yordamida uriladi. Changi va chigar yozilganidan keyin o'rama yordamida kalava holatga keltiriladi. Buning uchun ikki qo'lingiz ishlashi kerak. Biri junni o'rash uchun, yana biri kalavani aylantirish uchun. Bir kunda ip yigirsangiz, 15-20 kunda kattaroq bo'lgan yungli gilamni to'qsangiz bo'ladi. Bu gilamlar mustahkamligi bilan ajralib turadi, chunki jarayonlar 100% qo'l mehnati bilan amalga oshiriladi. Sentob turizm qishlog'ida bo'lsangiz, mana shunday gilamlarni o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Hattoki gilamlar ustida mehmon bo'lasiz. Biroz muddat e'tiboringizni Qiziltepa tumaniga qaratamiz. Bu yerda zarbeton qatig'i mashhur. Bu qatiq esa o'z ta'mi va ajoyibotligi bilan ajralib turadi. Nimasi ajoyib deysizmi? Qatiq tayyor bo'lgandan keyin ag'darsangiz ham chinidan tushib ketmaydi. Ochig'i uni tayyorlash jarayonida biror bir sir bordir deb o'ylab qoldik. 76 yoshlik Xosiyat aya Jamolovaning uyiga keldik. Ayni qatiq tayyorlash jarayoniga kelibmiz. Guvoh bo'lishimizcha sog'ib olingan sut qozonga solib isitiladi. Cho'mich yordamida qopirib turiladi. So'ngra chinalarga quyiladi. Nimadan? Ana. Ozgina ko'p emas. Ana. Ana shuncha solamiz. Ana endi soldik deylik. Endi buni salgina aralashtiramiz. Sababi nima bo'lsin, hamma joyga borsin. Tez ivigunicha ana shunday aralashtiramiz. So'ngra qatiq bilan aralashtirilgan sut usti mato bilan yopib chiqiladi. 2 soat. Qishga bo'lsa 1-3 soat turish kerak. Aslida zarbeton qatig'ini tayyorlashda hech qanday sir yo'q. Barcha tayyorlagandek tayyorlanadi. Xosiyat aya aytgan 2 soat ham o'tdi. Qatiq tayyor bo'ldi. Ana. Ana. Hozir menga noqulay, hozir sizlarga men to'ntarib ko'rsataman. Ana. Chapa qilsangiz ham to'kilmas qatiqni mazasi ham bo'lak. Dami juda shirin. O'zimiz sotib ko'rdik. Har qoshiqlaganimizda yerga chinini qaratamiz. Shunda ham to'kilmaydi. Ana mo'jiza. Yana Sentobga qaytamiz. Bu yerliklarni ko'pi chorva hayvon bilan shug'ullanishadi va aytishlariga qaraganda soat 4 da sigirlar sog'ib olinadi va ko'chaga qo'yib yuboriladi. Chorva hayvonlari yuqoriga oziqlanish uchun, ya'ni toqqa ketishadi va aholining asosiy faoliyati boshlanadi ki. Gulbahor opa Nazarova sigirlarni sog'ib olganiga 4 soat bo'libdi. Qatiq tayyorlab, uni xaltachaga solgan. Ozgina tursa, suzma bo'ladi. Bir paqir bo'ladi-da, bir paqirni nima qatiq qilib nimasini olamiz, moyini olamiz. U keyin 2 kilo, 2,5 kilo bo'ladi. Chaki bo'ladi. Chakini keyin qurut qilamiz. Tog'ning giyohlarini yegan sigirlarni suti ham, qatig'i ham, hattoki undan tayyorlangan quruti ham mazasi bo'lakcha. Bu jarayonlarning ustasi Gulbahor opa. Kelini bilan bir kunda 2 kilogramdan ko'proq qurut tayyorlaydilar. 2 kilo, 2,5 kiloni qurut qilamiz. Undan bilmasam endi 1,5 kilo chiqsa kerak u. Endi kilo qilib ko'rgan emasmanda. Kimga sotasiz bularni? Sotasizmi? Ha, bularni mana mehmonlar keladi. Hozir turizm bo'lgan-ku qishloq. Shunga mehmonlar keladi, mana mehmonlar oladi.
shularga sotamiz. Shu nimadan foyda ko'ramiz-da bizlar. Qishloq shuda mol nimasidan foyda ko'ramiz-da. Turizm qishlog'iga keladigan sayyohlar ham hozir ko'p. Bu yerga kelishining sababi toza havosi bo'lsa. Ikkinchisi samimiy odamlar va ular tomonidan tayyorlanadigan giyohlik quritlardir. Quritni endi har xil sotamiz-da, nimasiga qarab 70 mingdan, masalan, sigirdagi 70 ming, echkiniki 80 ming. Shuncha. Echkizam bormi? Yo'q, echkimiz hozir yo'q, avval bor edi. Hozir yo'q. Gulbahor opani aytishicha, Fozilmon ko'liga qadar yo'l mashaqqati og'ir, ammo tabiatni mo'jizasini ko'rib asl go'zallikdan bahra olsangiz, vujudingizni egallagan charchoq sizni bir zumda tark etadi. Qaysi bir faslda bormi? Fozilmon sizni o'zgacha shukuh, go'zallik, sirligi bilan qarshi oladi. To'g'ri, Navoiyda bu kabi qishloqlar ko'p, lekin bu qishloqni boshqa qishloqlardan farqli tarafi nimada deb savol berasiz balki. Qishloq o'z asliligini saqlab qolgan. Ya'ni o'sha qadimiy uylar, hattoki mana bu ko'priklar ham o'zini qadimiyligini saqlab qolgan. Qolaversa, bu yerda 18-asrda, ya'ni mahalliy aholi bizga bergan ma'lumotlarga qaraganda, 18-asrda saqlab qolingan tosh uylar ham mana shu manzilni o'zida joylashgan. Ha, bu tosh uylar 18-asrga tegishli. Bir vaqtlar aholi shu yerlarda istiqomat qilgan. Yovlardan o'zlarini asrash uchun tog' toshlaridan uy qurganlar. Bugungi kunda bu uylarning 500 ga yaqini saqlab qolingan xolos. Sayyohlar o'tmishdan so'zlovchi mana shu uylarni ko'rish uchun ham keladilar. Chunki uylar juda mustahkam bo'lgan. Uylarning tom qismi yo'q hozirda. Faqatgina devorlargina asrab qolingan. Axir uylar taxminan 200 yil avval qurilgan va odamlarga xizmat qilgan. Uylar o'sha vaqtlarda mohirlik bilan qurilgan. Xonalar, hattoki tom va yer qismi ham toshlardan qurilgan. Dengiz sathidan taxminan 1000 metr yuqorida joylashgan tosh uylar yonida qadimiy masjid va tosh yo'laklarni ham ko'rish mumkin. Biz tosh uylarni ko'rish uchun yuqoriga ko'tarildik. Bu yer ochiq osmon ostidagi manzil. Qadimiy qal'alarni ushlab ko'rish imkoniyatiga egasiz. Bu esa tarixdan so'zlaydi va siz tarix bilan yuzlashasiz. Tosh uylar yonida yashovchi Jo'raqul Niyozov bilan suhbatlashamiz. Bu yerning tarixi qishloqliklarning hammasiga ma'lum. Bizga qiziq edi. Bu yerga nima uchun yovlar kelgan va ularga nima kerak bo'lgan? Boyligini, masalan, bug'doy narsalarini olib ketmasin deb mana bu yerda qarovul turar ekan, bu xabar berar ekanki, kelyapti deb, keyin ular toshboron qilib shu paytlarga endi yovni qaytarar ekan. Shu nechinchi asrlar bo'lsa, endi kim bu yerning odamlari Sirdaryo, Pobeda, Maxsumgor degan joylarga ko'chma bo'lib ketgan. Endi u yerlarga yer bor, dehqonchilik qilgan, nima qilgan, endi bu yerda sharoit, yer yo'q, nima yo'q. Shu yerlarga ketgan. Bu yerda mana ikkita masjid bor. Bittasi mana shu yerda joylashgan, bittasi teparoqga. Oldingi shu odamlar hammasi namoz o'qir ekan. Tosh uylarning aynan toshdan bo'lishining yana bir sababi nafaqat yovdan, balki tog'da yashagan yovvoyi hayvonlardan ham himoya qilgan. Biz yo'l davomida yana bir tarixiy uyga ko'zimiz tushdi. Bu ham toshdan qurilgan qadimiy uy. Tosh uylarni nafaqat Nur Ota tumanida, balki G'azg'on shahrida ham uchratishingiz mumkin. Bu yerdagi barcha uylar tog'dan kesib olingan marmardan qurilgan. Oddiy uylarni uchratish mumkin emas bu yerda. Hammasi asl marmardan. G'azg'onda yashovchi Nasim Ota Rustamov bilan suhbatlashamiz. Bu yerliklar asrlar davomida tog' marmardan qurilgan uylarda yashaganlar va an'ana hozir ham davom etyapti. Bir asr 12 yil oldin Amir Olimxon davrlarida Buxoro xonligiga qaragan berdan shu uylar qurilgan, qaytadan avvalan bo'lgan, lekin o'sha vaqtda qayta qurilgan. Mana bu marmar toshlarga Kalom Sharifdan Fatih surasi yozilgan oxirigacha. Nima uchun aynan marmardan quriladi bu yerdagi uylar? Aytishlaricha, avvalo aholi tog'dan tekinga ko'chirib oladilar bu marmarlarni. Qolaversa, uylar juda mustahkam bo'ladi. Ana asos.
ana suv teksa bu yosharaveradi. Bizlar avvalda shivoqdan qilganki loydan. Loylarga yomg'ir yog'aversa tushavergan. Uni remont qilish kerak. Buni bir chiroyli qilib taxlagandan keyin remont ham kerak bo'lmaydi. Ma'lumotlarga qaraganda G'azg'on marmari Saudiyaning Makka shahrigacha yetib borgan. Arab harflari bilan bitilgan tosh Makkani bezab turibdi. Marmarni o'yib, unga kim shakl beradi dersiz? Shu yerda sangtaroshlik bilan shug'ullanuvchilar bu ishni amalga oshiradi. Bular esa avloddan avlodga o'tib kelmoqda. Sangtaroshlik hunari qadimiy sanaladi. Taxminan 2000 yillik tarixga ega. Shuncha yillar bo'lsa-da, G'azg'on marmari tugamaydi. Katta tog'lar, yer osti ham marmar bilan to'la. Bu G'azg'onning marmari o'sha bog'larimiz Xorazmda ishlatgan, Samarqandda Temuriylar davrida ishlatgan marmarni pashi hammasi shu G'azg'on atrofidagi tog'lardan olingan. Tohir ota Rahimov sangtaroshlarning 8-chi avlodi. Bobosi va otasining yonida yurib, bu hunarni o'rgandi. Bolalik yillari G'azg'o tog'laridagi marmarlardan turli uy ro'zg'or buyumlarini yasardi. Otaning aytishicha, marmar buyumlari faqat va faqat O'rta Osiyoda, G'azg'o shahrida yasalgan xolos. Bu marmar laganlar mana O'rta Osiyoda faqat G'azg'onda yasaladi. Bu G'azg'onda yasalishining sababi bu G'azg'onda mana shunaqa konlar bor. Xudo bergan konlardan bizlarga xalqimizga. Bu konlarda mana shu 1 mm'dan 40 cm'gacha qatlamda tosh qatlam bo'lib yotibdi. Sangtaroshlik hunari faqatgina marmar toshni o'yish degani emas. Rassomlik va qadimiy naqshlarni chizishdan xabardor bo'lmoqi kerak. Qolaversa xattotlik muhim. Usta Tohir bu borada ham saboq olganlardan. Xattotlikni bilish bunga juda zarur. Endi bizlar hozir mana bu xattotlik ishlarini Toshkent shahrida qildiramiz. Endi ko'p mana shu xattotlik ishlariga bizlarga Buxoro mana xattotlari yordam berib, mana shu chizmalarimizni qilib beradi. Mana G'ofurjon Roziqov bor, Usta Davlat degani bor. Mamlakatimizning turli manzillaridan, qolaversa, qo'shni respublikalardan ham sangtaroshga buyurtmalar kelib tushadi. Mana shu vaqtda usta hududlarga mos bo'lgan naqshlarni o'rganib chiqmoqi kerak. Har bir viloyatda har xil qilib yasaladi. Mana Xorazmniki juda o'xshamaydi boshqa yerda. Undan keyin endi Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo bir-biriga o'xshaydi. Hashib bir xil. O'sha juda ko'p vaqtlar ular shu bir amirlik hududida bo'lgani uchun o'sha naqshlar ham, ishlar ham, o'sha ustun taglari ham bir-biriga mos keladi, to'g'ri keladi. U yoqda Samarqanddan boshlab Toshkent, Farg'ona vodiysi butkul o'zga. Ulardan bizlar mana shu buyurtmani bergan paytga bizlar iltimos qilib ham so'raymiz. O'zlaringizni, fikrlaringizni o'sha arxitektorlar, me'morlar bizlarga o'sha buyurtmadan chizib bersin. O'shalar o'zlarining fikrlarini bizlarga chizib o'sha razmerlarigacha qo'yib bergandan keyin bizlar o'shalarning buyurtmasi, chizmasiga asosan yasab beramiz. Tohir otaning bugungi kunda 100 dan ziyod shogirdlari bor. Ular turli hududlarda istiqomat qiladi. Samarqand atrofida ham, Buxoroda ham, Xorazmda ko'p joylarda meni shogirdlarim ishlayapti. Lekin hali kam. Shogirdlarimni ko'paytirish uchun hali uzoq yashayman deydi usta.